Koreya deganda hammaning xayoliga albatta original kosmetikalar keladi. Bugun mana shu original kosmetikalarni qayerdan topishni men sizga ko'rsataman. Koreyada 24 yil tajribaga ega bo'lgan opamizdan оптом narxdagi kosmetikalarni ko'rishingiz mumkin. Mana hozir Koreyada 24 yillik tajribaga ega bo'lgan Ippo by Fatima Zuhra Shop do'koniga kelganmiz. Opamiz yurtdoshlarimizni o'ylab juda ham yaxshi aksiyalar va оптом narxlarda жень шень larni olib kelib qo'ygan. Opajon, bu haqda bizga ozgina ma'lumot bera olasizmi? Albatta, 안녕하세요. Koreya aptekalarida 350 ming vonni tashkil etadigan 100 foizlik жень-шень larimiz 165 ming von va Koreya aptekalarida 250 ming vonni tashkil etadigan qora gold жень-шень larimiz to'rtta bankasi atigi 65 ming vonga xarid qilishingiz mumkin. Haqiqatdan ham aksiyani juda ham bomba qilib yuboribsiz. O'ylaymanki, buni ko'rganlar buni olmasdan chiqib ketmaydi. Chunki biz Koreya жень-шень zavodlari bilan to'g'ridan to'g'ri shartnoma qilib, mijozlarimizga eng oliy navli premium 5 yulduzli gold жень-шень larni yetkazib bermoqdamiz. Nafaqat Koreya bo'ylab, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston bo'ylab ham yetkazib bermoqdamiz. Ippo by Fatima Zuhra Shop'dan nafaqat жень-шень larni, balki Koreyaning original kosmetikalarini ham оптом narxda sotib olsangiz bo'ladi. Hattoki BTS tavsiya qilgan Tirtir kosmetikalarni ham bu yerdan olishingiz mumkin. Shundaymi, opajon? Albatta, bizni do'konimizdan nafaqat mashhur brendlar, balki eng mashhur bo'lgan medical dermatology, kosmetologlar tavsiya etadigan Doktor Ippo original kosmetikalarni ham xarid qilishingiz mumkin. Yuzingizda dog'lar, ajinlar bezovta qilayotgan bo'lsa, bizning apparatimizga kelib yuzni diagnostika qilishingiz mumkin. Qaytgancha ushbu gold набор larimizga super aksiya ketmoqda, ya'ni 25 ming vondan ikkitasini 50 ming vonga xarid qilishingiz mumkin. Mana bunday sertifikatlarga ham ega. Do'kon ichidan premium darajadagi omega hamda kalsiylarni ham topsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, halol bo'lgan kollagenlarimizni ham hamyonbop narxlarda sotib olishingiz mumkin. Agarda sizning ham biznesingiz bo'lsa yoki yaqinda biznes boshlashni istasangiz, Ippo by Fatima Zuhra Shopni tavsiya qilaman. Shaxsan o'zim bu yerga kelib barcha mahsulotlarni sifatini ko'rganligim uchun ham eng yaxshisini siz uchun tavsiya qildim. Batafsil ma'lumot bilishni xohlasangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiring va bu videoni tez orada millioner bo'lishni rejalashtirgan tanishingizga jo'natib qo'ying.